Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Savolda aytdilar, ona bilan bola otaga yashirib pulni tejab ishlatsa bo'ladimi? Ota pulni isrof qilvoradi debdilar. Aslida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytganlaridek, anta va maluka li abik. Sen ham seni topganing ham otangniki deganlar. Inson o'zi ham uni topgani ham otasiniki. Shuning uchun asli bu ish yaxshi emas. Lekin ota agar haqiqatda pulni haromga sovuradigan bo'lsa, isrof qiladigan bo'lsa, Alloh taolo oyatda aytganki, "Falatu tusufaha amwalakum allati ja'alallohu lakum qiyama. Farzuquhum minha waksuhum." Islari aqllari kalta kishilarga mol dunyolaringni berib qo'ymanglar degan. Alloh sizlarga bu mol dunyoni hayotni qoim qiladigan narsa qilib bergan. Savurishga bermagan, ya'ni. Esi kalta, aqli kalta kishilarga mana buni berib qo'ymanglar degan. Bu esi kalta, aqli kalta deganda majnun nazarda tutilmagan. Inson gohida aqli raso bo'ladi, lekin xosatan pul ishlatish sohasida aqli hushi joyida bo'lmaydi ba'zilarda. Ya'ni pulni sovuraveradi. Bo'lgan bo'lmagan narsaga. O'shanaqa odamlarga mollaringni berib qo'ymanglar degan. Agar haqiqatda ota shunaqa bo'lsa, mana shu oyatga amal qilinadi. Unga faqat kerakli rizqini, kerakli kiyim-kechagini, kerakli hojatini farzandlar olib berib turadi, lekin savurib qo'ymaslik uchun o'zining qo'liga pul berib qo'yilmaydi. Shariatda hajr degan narsa bor. Bir insonni shunaqa pulni behudaga savuraversa, uni savdo sotiqlari boshqa narsasini ham hattoki cheklab qo'yilishiga haqli bo'ladi. Odamlarga go'yoki e'lon berib qo'yiladi, shu odam sizlardan biror narsa olaman desa sotmanglar. Va bu odam sizlarga bir narsa sotaman desa ham olmanglar. Chunki bu shunaqa odam bu, pulni savuradigan odam bu deb odamlarni shundan ogohlantiriladi. Faqat mana bunda inson o'sha hikmatni lozim tutish kerak. Bu ehtimol aks ma'noga ta'sir qilishi mumkin, ya'ni ota bu narsadan xabar topib qolsa, sen hali mendan shu molni qizg'anadigan bo'lib qoldingmi deb, keyin shundan katta bir nizolar kelib chiqishligi mumkin. Shuning uchun bunda iloji boricha yaxshilik bilan otaga tushuntirish kerak. Bunga yaxshi muomalada bo'lish kerak. Alloh taolo oyatda aytganidek, va qullahuma qawlan karima. Unga bir yaxshi gap bilan gapirgin degan. Alloh alam.